Aka, shunday odamlar bor ekan, o'z dadasini qariyalar uyiga tashlab, "Kutib turing, yakshanba kuni kelaman", deb kelmagan aka. Shularga nima deysiz? Unaqa insonlarga bittagina she'r o'qib beraman. G'amli qo'shiq kuyi alvido. Men hovlimni ko'rgim keladi. Qariyalar uyi alvido. Yakshanbada o'g'lim keladi. Yomoni yo'q sog'inch dardidan, chin yurakdan kuygan biladi. Tashvish quvma bolam ortidan. Yakshanbada o'g'lim keladi. Ketmoqdaman sig'may o'zimga. Na ko'zlarim uyqu iladi. Diydor tiqilmay turib og'zimga. Yakshanbada o'g'lim keladi. Yo'llaringga intiqman bolam. Mador ketib ko'zlarim toldi. O'zim ekib ungan chinorim. Ko'rishamiz yana oz qoldi. Ayvonimga in qurgan qushlar, qaldirg'ochni ko'rgim keladi. Don sepaman, kuting bir nafas. Yakshanbada o'g'lim keladi. Kampirimning ifori qolgan, devorlarni hidlayman to'yib, shirin shakar nabiralarim, o'ynataman tizzamga qo'yib. Eh, o'tib ketdi necha yakshanba. Lek o'g'lidan bo'lmadi darak. Ovutadi o'zini behol, bu yakshanba kelishi kerak. Yillar o'tib ketdi oradan. Umid ipin tutib yashadi. Bo'lmadi hech darak boladan, yakshanbani kutib yashadi. To'ldimikan der xonimonim. So'nggi manzil ajal yeladi. Ey, shunda ham deydi ajal, olmay tur jonim. Yakshanbada o'g'lim keladi. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez.